yo'q emaski, ular oilaviy nizolar, turli janjallarga bolalarni ham aralashtirishadi. Namanganda fuqaro o'zining o'gay o'g'lini o'ldirdi. 12 yoshli bolani u Shimoliy Farg'ona kanaliga uloqtirib yuborgan. Abduvali Hafizov birinchi turmushidan ajrashib, o'zga ayol bilan shar'iy nikoh asosida yashab, uning 12 yoshli o'g'liga otalik qilib, birga yashab kelishadi. Orada ikkinchi ayolini sobiq eri bilan uchrashib yurganligini bilib qolib, uni zimdan kuzatib, azob berish maqsadida g'araz niyatini amalga oshirish uchun o'rtadagi boladan foydalanadi. Hafizov avvalo o'gay o'g'li bo'lgan, o'zining farzandi bo'lgan Musayev Xolijonni aldab, shu Shimoliy Farg'ona kanalini qirg'oqqa kelishini tarz olib, birga ketishini aytib, aldab chaqirib sudan qo'rqishini, suzishni bilmasligini oldindan bila turib, uni shu suvga uloqtirib o'ldirishni reja qilgan oldi. Musayev Fozilxonni hech kim yo'qligidan foydalangan oldi. Shimoliy Farg'ona kanaliga uloqtirib, onajon yordam bering degan gaplarni eshitib, suvda cho'kib ko'rmay qolgandan so'ng uni suda cho'kib ketgan ishonchga qo'rqgandan ketgan. Abduvali Hafizov bolaga yordam berish o'rniga o'zining jinoiy xatti-harakatlarini yashirish maqsadida soxta daliliy ashyo va uydirmalarni keltirib chiqarib, o'zining fuqarolik pasporti yo'qolganligini va uni qidirish uchun ikkinchi ayoli bilan ham rasman ajrashmay turib, uchinchi bora shar'iy nikoh orqali yashab kelayotgan ayolining akukalarini chaqirib, hujjatlarini topishda yordam berishlarini aytib, barchani o'zi bilan ovora bo'lishlariga olib keladi. Oradan hech qancha kunlar o'tmay, olib borilgan tergov surishtiruv harakat davomida shu Pop tumani hududidan shu Musayev Fozilxonni shu jasadi topilgan. Asli ikkinchi turmushi bilan ham kelishmovchiliklar bu yuqoridagi aytilganidek, uchinchi ayolga ham shar'iy nikoh orqali uylanib olib, u bilan ham yashab kelishi oqibatida oilada nosog'lom muhit yuzaga keladi. Doimiy ikkinchi va uchinchi xotinlari o'rtasidagi janjallar, qolaversa ikkinchi ayolining sobiq turmush o'rtog'i bilan ko'rishib yurishganlari, go'yoki Abduvalini sabr kosasini to'ldirgan va u eng jirkanch va tuban yo'l qotillikni yechim deb tanlagan. Eri bilan yarashibdi, men o'sha endi sezib qoldim. Ina ettalabda ketibordi. Kichik matta shuna bo'ldi. Tashavorib kanalga edi. Kanal bo'yida yuribdi. Ettam mandan to'ngaysan desam, tashavor yo'masam kanal bo'yida yurgan bo'lsa edi. Qaytar kichik mattada takrorini aytdi. Ema ko'tara olmaydi meni. Bir kishiga ilashganini bilib qoldim. Chevarxonda ishlardi. Ina tashavordim, bilmay qilib qo'ydim. Bilmay qilib qo'ydim, men kishot tong ketdi, stressga tushib qoldim, holat. Abduvalining yana bir noqonuniy xatti-harakatlariga, ya'ni firibgarlik yo'li bilan o'zgalarni mol-mulkini o'zlashtirish holatiga ham qonuniy baho berildi. Hafizov Abduvali bu qotillik jinoyatidan tashqari 4 nafar fuqaroni aldab, ularning ishonchiga kirib, mana birini armaturadan, birini 2000 dollar g'ishini, bir kunda 6 kg go'sht bilan hamda ba'zi birini o'zi dehqonchi qilib yetishtirgan 300 dollar qonunni 2 kun yoki 3 kun yoki 4 kunda pulini berishini aytib aldab, olib ketib, ularning pullarini qaytarib bermagan. Uning har ikki qilmishiga jinoyat ishlari bo'yicha Namangan viloyat sudida yakuniy hukm o'qildi. Jinoyat kodekining 97-modda 2-qism va bandi bilan 18 yil muddatga hamda 168-modda 3-qism va bandi bilan shu 4 nafar jabrlanuvchidan 3 nafari o'zlariga yetkazilgan moddiy zarardan ixtiyoriy ravishda voz kechganligini inobatga olgan holda jinoyat kodekining 57-moddasini qo'llab unga nisbatan 3 yil muddatga ozodlikdan mahrum jazo tayinlandi. Hamda jinoyat kodeksining 59-moddasi tartibida jazolarni qisman qo'shildi. Uzib ketsa 19 yil muddatga ozodlikdan mahrum jazo tayinlandi. Umida Qo'shoqov, Husniddin Hamidov, Zamon informatsion tahlil.